institutini iqtisodiy resursga, iqtisodiy zaxiraga aylanib borayotgani. Chunki bizda haqiqatan ham oila instituti kuchli. Agar oldin oila instituti ma'lum ma'noda bir kollektivizm, o'sha birgalikda harakatlanish jarayonini bildirgan bo'lsa, hozirgi paytda aynan iqtisodiy muammolarni yechish zaxirasiga aylanib borayotganligidan dalolat beradi. Menimcha vaqtinchalik, chunki har bir jamiyatda rivojlanish paytida har xil ma'lum bir ideologiya paydo bo'ladi xalqda-da. Bizning hozirgi davrimiz aynan mana shu ideologiya to'g'ri keladi. Ya'ni birinchi vazifa bizning yonimizda turgan mamlakatimizda iqtisodiy muammolarni yechish, ma'lum miqdorda iqtisodiy qoniqishga erishish hisoblanadi. Agar mana shu iqtisodiy qoniqishdan biz o'tsak, keyingi bosqich aynan o'sha oila instituti zaiflashishi paydo bo'ladi. Bu mani ma'lum miqdordagi gipotezamda. Hozirgi oilani eng saqlab turgan narsa, o'sha oila institutini mustahkamlab turgan narsa bu o'sha iqtisodiy muammolar hisoblanadi. Menimcha shu jarayondan bo'lsa ham buni salbiy trendi bo'lmaydi, chunki bu iqtisodiy birlashish yoki iqtisodiy qoniqishni kimdandir izlash ham deyiladi. Agar odamlar iqtisodiy o'sha muammolarni yechishda oiladan izlasa, kimnidir yordami orqali izlayotgan bo'lsa, demak, mamlakatda qanaqadir sistema noto'g'ri ketyapti. Chunki odamlar o'zini individ sifatida, individual shaxs sifatida iqtisodiy bozorda o'zini topolmayapti, shuning uchun kimlardir qanaqadir yordam izlayapti. Menimcha bu sistemani birdan to'g'rilab bo'lmaydi, chunki bu o'sha iqtisodiy rivojlanish bosqichi hisoblanadi. Bu faqatgina bizning jamiyatda emas, boshqa davlatlarda ham mana shunaqa bosqich bo'lgan qanaqadir ma'noda-da, qaysidir paytda qanaqadir odamlar bir-biroviga iqtisodiy yordamlashgan, odamlar o'sha oila institutini iqtisodiy zaxira sifatida ko'rgan. Shaxs o'ziga ishonch hosil qilsa, agar men iqtisodiy o'zimni topa olayman, mana shu yo'lda mana shunaqa qilsam biznes qilaman yoki mana shunaqa qilsam qanaqadir ma'noda pul topaman deb o'ylasa, hech qachon kimdandir iqtisodiy anaqa qoniqish izlamaydi.